Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kimning muxlisi ko'p? Shahzoda, Munisa, Lola yoki Rayhon? Yurtimizda ko'zga ko'ringan xonanda va mashhurlar ko'p albatta. Lekin ular orasida yaqqol ajralib turadiganlari sizga ma'lum va ulardan qay biri eng ko'p muxlisga ega ekanligini taxminiy hisob-kitoblar yordamida tez-tez taqqoslab turamiz. Bugun biz eng ommalashgan ijtimoiy tarmoq, ya'ni Instagram sahifasida kimning qancha kuzatuvchisi borligini hisobladik. Shahzoda 1 million 700 ming. Rayhon 1 million 200 ming. Munisa 1 million 200 ming. Lola 1 million 100 ming. Nilufar Usmonova 1 million. Zarina Nizamiddinova 1 million 300 ming. Asal Shodiyeva 1 million 300 ming. Shahzoda Muhammedova 1 million. Manzura ancha yillardan buyon ijod sohasida, lekin uning muxlislari haligacha uncha faol emas ko'rinadi. Instagram sahifasida xonandani 900 mingdan ziyod kuzatuvchisi bor ekan. Sevara Nazarxonning ham muxlislari nihoyatda ko'p bo'lishiga qaramay, Instagram sahifasida 760 mingdan ko'proq a'zosi mavjud xolos. Demak, bugungi kunda eng ko'p kuzatuvchi Shahzodaning sahifasida ekan.